Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlarımız, hürmetli mümin musulmanlar. Mana inşallah hicri kameri takvim boyunca yangi 1442 yıl Muharrem ayını başlavaldık. Ana şu yangi yılının birinci cümesini Allah hammamızga mübarek etken bosun. Azizler, bugünkü Cuma maruzamızın mavzusu cemiyetimizdeki dolzarp masallardan biri bo'lgan, yani firibgarlik, aldamchilik, poraxo'rlik kabi masallarga bağışlanadı. Mübarek İslam dinimizde Kur'an-ı Kerim ayetlerde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hadisi şeriflerde siz biz mu'min musulmanlar haram yollar bilan, şubhali yollar bilan rızkı nasibimizin topşilikden kaytarılganmiz. Başkalarını narazı kılışlikden, kuz beymeçlikden, metirden uruştan, onu vazınını uruştan, yoki sıfatını arlaştırıp yuvarışlık kabi noto'g'ri işlerden kaytarılganmiz. Ani şu ayetlerden bir de aytiladiki Es-Sa'idu billah, La te'kulu amvalekum baynakum bil batil. İyi insanlar, aralarınızdaki, yani ortalarınızdaki mal mülklerinizni, boyliklarınızni batıl yollar bilen yemenler deydi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadislerde ise kıyamet günü de bandanın turgan joydan kadamları siljimasdan oldin to'rt narsadan so'raladi deganlar. Ana shu to'rt narsadan biri uning ma'lum mulkidan qayerdan kasb qilib topdi-yu va qayerlarga sarf etdi. Mana shu hadisning ma'nosidan ko'rinib turibdiki azizlar. Mu'min musulmonlarni topgan rizqu nasibalari va qaysi joylarga sarf xarajat qilinganligi to'g'risida ham oxiratda qiyomat kunida Robbimiz huzurida so'ralar ekanmiz. Mana shu ko'rsatmalarni, shu pand va nasihatlarni unutmagan har bir mu'min musulmon banda o'zini nafsiga ega bo'ladi. Nafsini gapiga kirib, shaytonning gapiga kirib yoki to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi inson qiyofasidagi shaytonlarning gapiga kirib adashib qolmaydi. Bugungi kunimizda yana dolzar masallardan biri odamlarni o'zaro qarz oldi berdilarini to'g'ri tushunmasliklari. Qarzni so'rab, o'shani o'z vaqtida qaytarmasliklari yoki umuman qaytarmaslik niyatida qarz olgan insonlarni holatlarini eshitib turamiz. Vaholanki payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vasallam bir hadislarida kimiki qaytarib berishlik niyati ila qarz olsa-yu shuni qaytarib berish niyatida harakatda bo'lsa, Alloh taolo unga yordamchi bo'ladi va qarzini tezroq qaytarib berishlik imkoniyatlarini ko'paytiradi deganlar. Kimiki qarzni bermaslik niyatida olsa, Alloh taolo uni qolgan moliga ham talofat yetkazadi deganlar. Xuddi shu kabi sherikchilik. Sherikchilik masallarida ham ko'plab muammolar bor. O'zaro to'g'ri ma'noda halol pok yo'l bilan sherikchilik qilishlik bu savob ish. Ulamolarimiz ikkita mu'min to'g'ri yo'lda sherik bo'lsa, ular unutmasinlarki, uchinchi sheriklari ham bor. U Alloh subhanahu va taoloning o'zidir deydilar. Sheriklar shuni unutmasliklari kerak. Nechchi kishi halol tijorat yo'lida sherik bo'ladigan bo'lsa, ularning yana bir sheriklari bor, bu Parvardigor olam. Shuni unutmay, bir-birlarini aldamay, to'g'ri ma'noda, to'g'ri taqsimot ila sherikchilik qilganlarning ishlariga baraka bo'ladi. Bir-birini aldash yo'liga o'tishsa, ko'z bo'yamachilik qilishsa, ishlarining barakasi qochib,
oxiri oqibat qiyinchilik o'zlariga qaytadi. Jamiyatimizdagi savdo masallarida ham xuddi shunday. Savdo bu halolligini yaxshi ko'radigan kasb. Sotuvchi ham, oluvchi ham molini to'g'ri baholab, uni vaznini to'g'rilab, hajmini to'g'rilab, metrini to'g'rilab, to'g'risini aytib sotsa, o'shani ichiga baraka bo'ladi. Rasul akram alayhi salatu vasallam bir kuni bug'doy sotuvchisini oldidan o'tdilar. Qo'llarini bug'doyga suqdilar. Qarasalarki, bug'doyning ichida nam bug'doy ham bor ekan. Sotuvchi xijolat bo'lib, "Yo Rasululloh, yomg'ir tegib qolgan edi, uzr" dedi. Shunda payg'ambar alayhi salom yomg'ir tekkan, nam o'tgan bug'doyni tepasiga chiqarib qo'ymadingmi? Yoki uni alohida qilib qo'ysang bo'lmaydimi? Odamlar quruq bug'doy bilan nam bug'doyni o'rtasini farqlaydigan bo'lishliklari uchun shunday qilishing kerak edi. Man g'ashshana falaysa minna, kimiki bizni aldasa bizdan emas deb qattiq ogohlantirganlar. Qarang, bu bir oddiy bug'doy sotuvchisining ishi. Bu kabi qancha noto'g'ri ishlar bor bizning oralarimizda. Mana shu noto'g'ri ishlardan saqlanadigan bo'lsak, o'zimiz uchun ham, jamiyatimiz uchun ham katta bir manfaatlar bo'lishligini unutmasligimiz kerak. Yana bir noto'g'ri ishlardan biri bu poraxo'rlik. To'g'ri bitadigan ishlarga pora taklif qilish yoki pora talab qilish, ularni o'rtasida dallollik qilib vositachilik qilish, ularning hammasi Allohning la'natiga qoladigan ishlar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam hadislarida pora beruvchi ham, pora oluvchi ham, o'rtada vositachilik qiluvchiga ham Allohning la'nati bo'lsin deganlar. Bu juda katta va'id. Kimgaki Allohning la'nati bo'ladigan bo'lsa, u banda ikki dunyoda ham saodatga erisha olmaydi. Shu orqali oila tibratishlik, farzand bola chaqqa boqishlik alol oqibat o'zlarining boshlariga balo bo'lib, farzandlari ota-onasiga bemehr, ertangi kunda ota-onasiga faqat la'nat keltiradigan farzandlar bo'lib qoladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi mana shunday noto'g'ri yo'llardan panohida asrasin. Parvardigor olam to'g'ri yo'lidan hech birimizni adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.